Akfa podokonniklar va raqobatchilar tomonidan ishlab chiqarilayotgan podokonniklarning nima farqi bor? Ularning asosiy afzalligi yoki kamchiligi nimalardan iborat? Bugungi videoda mana shular haqida gaplashamiz. Mana shu ko'rib turganingiz mendan o'ng tomonda joylashgan podokonnik bu raqobatchilar tomonidan ishlab chiqarilayotgan podokonnik, mana bu avalsimon podokonnik esa Akfa kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilayotgan podokonnik hisoblanadi. Dastavval vizual ko'rishda ham ko'rishimiz mumkin, Akfa podokonniklari rangi biroz oqroq, rangiga yaqin. Raqobatchilar tomonidan ishlab chiqarilayotgan podokonnikning rangi bir oz ko'kimtirroq, ya'ni oqdan bir oz farqi bor. Mana hozir kameraga ko'rsataman. Biz bugun mana shu ikkita podokonnik ustida sizlar bilan ajoyib test o'tkazamiz. Demak, birinchi testimiz ushbu podokonniklar tirnalishlarga, ya'ni qirilishlarga qay darajada bardoshli. Mana shuni tekshiramiz. Buning uchun bizga kultuvak yordam beradi. Demak, birinchi bo'lib biz podokonnikni qirib ko'ramiz. Mana shu yerda podokonnikni qiraman, yaxshilab bor kuchim bilan bosgan holatda. Demak, ko'rdik, birinchisida qirilishlar sodir bo'ldi va ikkinchi akfa podokonniklarni qiramiz, buni ham bosib qiramiz. Demak, bosib qirdik. Ana endi bularni o'chirib ko'ramiz. Nima uchun biz aynan gultuvakni oldik birinchi testimizga? Aynan podokonniklar ustida ko'pincha gultuvaklar qo'yishadi. Xonadon bekalari mana shu gultuvakni olayotganda, surayotganda podokonnik qanchalik unga bardosh bera oladi, shuni tekshiramiz. Demak, hozir har ikkalasida tirnalishlar bor. Biz uni o'chirib ko'ramiz. O'chirilgandan so'ng mana shu tirnalishlar ketadimi, yo'qmi, o'zingiz guvohi bo'lasiz.